Günü keçe Beruniy tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli Barkamol avlod bolalar maktabida yangi o'quv yilini imkonimsan Barkamol avlod shiori ostida ochiq eshiklar kuni tadbiri o'tkazildi. Bugungi kunda ushbu Barkamol avlod bolalar maktabida asosan 7 yo'nalishdagi to'garaklar faoliyat yuritib kelmoqda. Hamda tasvirda ko'rganingizdek, o'quvchilar o'tkazilgan tadbirda hali yangi o'quv yili boshlanganiga ancha bo'lmagan bo'lsa-da, to'garaklarda qanchalik faol ekanligini tadbir orqali ko'rsatishdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu tadbir yangi o'quv yilida yoshlarga yangidan-yangi imkoniyatlar taqdim etdi. Albatta, bu kabi tadbirlar o'tkazilishi o'quvchi yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish hamda ularning hunarga bo'lgan qiziqishlarini yuzaga chiqarishga yordam beradi. Ochiq eshiklar kuni tadbirini o'tkazishdan asosiy maqsad esa to'garaklarga o'quvchilarni jalb qilish, ota-onalarni ushbu to'garaklar faoliyati bilan yaqindan tanishtirish va o'quvchi yoshlarni qiziqishlari hamda iqtidorlariga qarab to'garaklarga a'zo bo'lishlarida ko'maklashish, kasb-hunarga bo'lgan qiziqishni oshirishdan iboratdir. Ushbu o'tkazilgan tadbir doirasida o'quvchilarning ijodiy ishlaridan ko'rgazmalar tashkil etildi. Shuningdek, tomoshabinlar uchun konsert dasturi ham namoyish etildi. Ochiq eshiklar kuniga tashrif buyurgan mehmonlarga to'garak rahbarlari tomonidan master-klasslar tashkillashtirildi. Tadbirda to'garak a'zolarining mahoratlari bilan tayyorlangan ijodiy ishlar ko'rgazmasi yakunida 2021-2022 o'quv yili davomida o'tkazilgan tadbirda yosh avlodga ta'lim-tarbiya berishda mehnatlarini ayamagan uslubchi va bir guruh to'garak rahbarlari maktab ma'muriyati tomonidan taqdirlandi. Bunday imkoniyatlardan unumli foydalanayotgan yoshlar kelajakda o'z kasbining mohir ustasi bo'lib voyaga yetishini va yurtimiz taraqqiyoti uchun o'z hissalarini qo'shishlariga biz ham umid bildirib qolamiz. Texnik ijodkorlik uslubchisi Chaparbayeva Kumushoy.